Tasha. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar, aziz xalqsevar YouTube kanalining saxiy insonlari. Bugun biz o'zimiz Toprakqal'a tumanimizning Sheyxlar mahallasiga keldik, do'stlar. Bu Sheyxlar mahallasida Ahtam Sahobadan mechit qurilib, ichida remont ishlari ketib turibdi. Hozir o'zingiz ko'rganlaringizdek, Alloh rozi bo'lsin, ko'pchilik ko'ra o'z hissasini qo'shib, kimdir aynasinadir, kimdir karpichinadir, kimdir chegasiнаdir, kimdir sementinadir o'z hissasini qo'shib, ko'ra ehson qilib yordam qildilar, do'stlar. Hali buning ishi ko'p, do'stlar. Buni hozir ichini ko'ramiz, bir yondan ko'ramiz. Aziz do'stlar, sizlarga bir narsani aytishim kerak. Bu Allohning uyine yordam berishimiz shart deb o'zim fikrimni bildiraman. Nechun desangiz, bizlarga Alloh taolo egan mol, dunyo, uy, mashin, hamma narsa bersa, bola chaqa bersa, bizlar uchun Allohning uyine yordam qilmashimiz kerak, do'stlar. Bu Allohning uyi-ku, ertaga oxiratimiz uchun ham yaxshi bo'ladi. Shu Allohning uyine yordam bersak, do'stlar. Shu videolarga bir like'lar bossangizlar ham savob bo'ladi. Shu videolarni tarqatsangizlar ham gerekli do'stlaringizga, Telegram gruppa, boshqa gruppalara shunday insonlarga yetib borsa, saxiy insonlarga. Shu insonlar ham shöyle bir so'mdir o'z hissasini qo'shsa, bu ham sizlar uchun savob, do'stlar. Shuning uchun shuningdek bir foydali, o'zimiz oxiratimiz uchun chiqadigan videolardan befarq bo'lmaymiz, do'stlar. Bo'lar bo'lmas narsalarga like bosadilar. Shuningdek bir Allohning uyine, bir yetim yesir, bechoralarga yordam beradigan videolar chiqsa, do'stlar, befarq bo'lajak bo'ladilar ba'zi bir odamlar. Sizlardan, do'stlar, iltimos, shunday videolardan befarq bo'lamiz. Alloh rozi bo'lsin. Esa ichine giramizdan hozir Xudo xohlasa qo'limizdan kelganicha video jarayonlarni tushirib o'tamiz. Ne o'zgarishlar bo'lib turibdi, ne yordam kerakligini ko'ramiz, do'stlar, birgalikda. Aman sağını geldiysen çakkalımsa hep beraber yaşadık Do'stlar, bizler. o'zingiz aytmisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Beri qani ich yonini ko'raylik, qani. Ne ne? Ne o'zgarishlar bo'lib turibdi? Ne yordam kerak bu yerlarga aytasiz axir. Ya yaşıyorum ama bende ne? Nutuk yok ku. Shayximiz, bu Yaxshi. bu arzakda aytib o'tamiz. O'zi kanalda biza foyda bo'lmadi. Yine do'stlar, ko'rganlaringizdek oyna, eshik, hamma narsa burash aytilibdi, lekin o'zgarish katta. Mana Dahşat o'zgarish bo'ldi. Ozchi vaqtda yine ko'pli poligon teylarni Xudo xohlasa inshaalloh tez kunlarda teyidan quyib, bu to'pli polin ustini yana ko'rkazamiz quyilganini. Bundan keyin ham ustine yordam kerak bizlarga, gipsokarton urish kerak, naqshlatib, yaxshi etib. Tamam, bundan keyin imyon tamanda gumbaz bor, gumbazning ichine pena urmasak zengin. Ana shuning uchun gumbazning ichiga pena urishimiz kerak. Buni endi tüplü polat, sementi, piment hammasi tayyormi yo shunga ne kerak o'tiribmi? Shunga moddiy yordam kerak. Iloji bo'lsa moddiy yordam bersalar darrov bitib ketadi. Ustalar kelib shartni yozdirib tashlaydi. Yine ko'rganlaringizdek sementi kerak, buni chegasi kerak, do'stlar. Ustine gipsokardon deb turibdilar, gipsokardon jarayonlari netish kerak, buni taqlash kerak ekan. Yana ne? So'ng Xudo xohlasa bunga gilam kerak. Gilam kerak, Gilam kerak. Oboy urishimiz kerak chiroyli etib. Bundan kraskalar kerak bunga. Ava, ishlarni remont qilish kerak. Ayna eshiklaring yoki nelarni ugllarni setish uchun, отход larni setish uchun rotmut kerak. Ana shu угольник lar kerak yo мусор ni qistiradigan. Lekin o'zgarish katta, Alloh rozi bo'lsin. O'zgarish katta bo'lib turibdi, Xudoga shukur. Ajoyib ehson tomonlama yaxshi yordam berib turibdi. Yana yordam etsalar, Xudo xohlasa tez kunlarda bitirib ishga tushirish jarayonini amalga oshirish bo'yicha harakat etib turibmiz hozir. Hadafimiz gumbazimiz o'ta yaxshi chiqqan katta, lekin shuning ichida biza pena urishimiz kerak. Pena ursak olsam zenglab uydan sovuq ham o'tmaydi, chiroyli bo'ladi. Ustidan reja qo'yib, gipsokarton qo'yib yuboramizda, chiroyli etib Allohning 99 otini yozib qo'ysak, ko'rinadi, ko'rinmasa chiroyli bo'lib, ne bo'lib turadi. Parashyutlar qo'yamiz, osmondan pesa qaratib, yoqtirib bellarga qo'shib, chiroyli bo'lib ko'rinib turishi uchun. Bu yerga ish kerakmi ekan bu yerga? Endi ishlar ham kerak, bu yerlarga ish bo'lmasa bo'lmaydi, chunki Bu yerga bir o'tgan yil bir ustani aytgan edim, bir ukamizni shu yerga bir ish net ketmadi bu yerda deb, bilmay yana Ilyos akam bilmasa. Kelaveradilar, ketaveradilar. Har kim qo'lidan kelgancha moddiy yordam ehson qilib turibdi. Iloyim Xudoyim undan keyin ham ko'payavergay, bu meshitimiz buzib, bitib, odam savdosi chiqmoq nasib etsin deyiladi. Ne ustalar ishlab turibdi? Mana o'zlarimizning Дружбani Shallohning ustalari kelib, birga hamkorlikda ishlab mana. Aziz do'stlar, qo'limizdan hunar ish kerakkan bo'lsa, shu yerga kelib bir qilsangiz, qo'shsangizlar ham katta savob bu. Ajoyibgina oynalarni otqizib tuzatib beraman desalar kelib, moddiy yordam beraman desalar, yo rol o'rnatib kelib beraman, uni kelib beraman desalar, mushlarni qo'yish uchun bemalol kimdan elidan kelgancha, qo'lidan kelgancha yordam etsa, Alloh yo'lida o'ta yaxshi bo'ladi. Ha, Xudo xohlasa endi ko'p yigit Ko'p yigitim ozi qoldi, Xudo xohlasa, ayting, bu tez vaqt ichida. 4 yilga qaradi usta buni boshlangan. Hozir o'ta ishi jadallashyapti, ish chiqqanligi sababli, Xudo xohlasa, yana qarshi bitgan sayin o'tkazib turamiz, internetga chiqarib, bergan yeksonlarni nima nega ishlab turganini. Aziz do'stlar, bu Allohning uyine yordam bersangiz, o'zingiz oxiratingiz uchun, o'zingiz oxiratda jannatda barpo etishingiz uchun bu. Qasrda yashashingiz uchun bu oxiratda do'stlar, bu Allohning uyine yordam berishingiz. Ko'p ba'zi birlar bor, kerak bo'lsa shu mechitdan ham chiroyli etib o'zini uyini zatadi. Zatsin, haloli bo'lsin, zatmasin emas, lekin Allohning uyi birinchi o'rinda turishi kerak ekan, chiroyli bo'lishi. So'ng bandasiniki. Lekin Allohning uyidan ustun bo'lmashi kerak ekan bandasiniki. Shuni unutmaymiz do'stlar. Shuning uchun qo'limizdan kelganicha o'z hissamizni qo'shsak, shura yaxshi bo'ladi. Shura ehson qilganlardan, shura yordam qilib, shura bir xormon deb aytganlardan Alloh rozi bo'lsin. Alloh ajr savobini beraversin. Do'stlar. Oxiratning kunmasimizni uyini oynalari bor. Shu oynalarni ugullarini ugulni qo'yib, undan keyin otqizlar tuzatishga kim yordam beraman desa, moddiy tomondan yo bo'lmasa rol mutma, yo boshqa tomonlama, moddiy tomonlama yordam beraman desa, o'ta yaxshi bo'ladi. Kunmasimizdan bitib ketadi, chiroyli bo'lib, xushbo'y bo'lib. Do'stlar, yana shu videoni boshida qo'yib o'tgan men eshikda shu karta nomerlari turibdi. Shu Ahtam Sahoba mechitiga tegishli. Bemalol telefon qilib, qilishingiz mumkin. Shu yerda kartalarni ehson qilishingiz mumkin do'stlar. Bemalol. Telefon nomerini o'zgartirib tashlaysiz. Boshqa telefon nomerlari bor. Har kuni o'zini aytgan uchun o'zgartirib telefon nomeri. Telefon nomeri. Bu kartalar shu kartalar emas. Karta shu kartadan nomer o'da yozilgandan, lekin bu nomer 865 bo'lgan. Bu kim Ilyos akam kim Bu bu? kartani nomeri Ilyos. Bu. Shuni o'tkazib o'tasiz. Ha, Montaj bo'ldi, etgan, bo'ldi, yaxshimi? Do'stlar, ana shu netganda boshqa nomer qo'yib netib o'tamiz. Karta nomerlari qo'ygan vaqtimiz. Telefon raqam. Shuning uchun desangiz, hozir aytib turibdilar, xakerlar hujum etdi dedi. U xakerlar Alloh jazosini beraveradi. Alloh jazosini bersin. U hujum etib bitta mablag'imizni o'zlashtirishga harakat etdi ular. O'zlashtirdi. Ondan keyin shuning uchun ko'p IT sistemamizni muhofaza qilish bo'yicha chora tadbirlar olib borib, telefon nomerlarini o'zgartirdi. Mana, ko'rdingizmi? Shuni Allohdan qo'rqing deganlar bor. Qo'yib shu telefon Shu telefon nomerini qo'yib o'tamiz. Ilyos akamki bu. Ilyos akamizki. O'sha raqamga bemalol qo'yamiz. Shunga bemalol telefon qilishingiz mumkin do'stlar. Avval ne yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, bog'lanishingiz mumkin Ilyos akamiz bilan. Buni esa men olib qo'yaman. Yo'q, Buni. beraman sizga. Mana ben yozib beray. Rossiyadan so'rab o'tay shuni. Yaxshi, bering. Mendan ham ko'p odam so'raydi-da. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek cho'tka deb tuzatib yotirlar mana. Yo'q, oldi, bor, oldi, yaxshi, dunyo yaxshi bo'lishi bilan bu. Yaxshi odamlar ko'p, yomon odamlar. Hamma yomon bo'lsa, dunyo bitmaydi. Ana shuni Yine yani aytib turgan joylari shu yerlaringizda bir yordam etadigan, qo'lidan keladigan bolalar bo'lsa, Tuproqqal'a tumani Shayxlar mahallasi bu. Shu yo'l ustida yashaydi. Bemalol kelib yordam qilishingiz ham mumkin, ehson qilishingiz ham mumkin. Obunachilar. Tuproqqal'a tumani Shayxlar mahallasidagi Ahmad Baba Jami masjidi. Ko'rib turganlaringiz ayna qurg'onlar, ayna eshik qurg'onlar. Yon tarafi yana. Ehson qiluvchilar bo'lsa, Ahmad Sahoba jome masjidini ebidini telefon nomerlar. Noib imomi I. Abdullayev Allaberganov. Ebida Agrobank Humo kartalar. Bemalol videoni to'xtatib qo'yib o'tirishingiz mumkin, yo yozib olishingiz mumkin. Hazrati Imom Zahabiy va bir qancha ulamolarimizdan bir kelgan ajib bir rivoyat bor. Ajablanasiz, subhanalloh deysiz. Ba'zi bir ulamolar mana imom domlalarimizga men bilaman ahli ilmlarga qiyin, unga aytadi, bunga aytadi. Lekin Allohning yo'lida bo'lganligi uchun bular Allohga shukr kecha-yu kunduz mana shu yo'lda harakat qilmoqda. Mutasaddilar qiyindir, hokimiyatga borar, bu yoqdagi ba'zi bir tadbirkorlarga aytar. Juda ham qiyin mashaqqat aynan bularning ishi. Qurilishda bo'ladigan rahbarlarning ishi siz va biznikidan ham qiyin. Shuning uchun ham Alloh bularni ko'plab mukofotlaydi. Rivoyat kelyaptiki, xuddi sizning masjidingiz kabi 3 yillab qurilmayapti, bitmayapti, bitish kerak. Imom domlalar dodlayapti. Bir kuni imom turib olib, "O azizlar, payg'ambar alayhissalatu vassalam va'da qildilar. Kim Alloh uchun masjid qiladigan bo'lsa, quradigan bo'lsa, u uchun jannatda qasr bor dedilar" deb tursa, jamoatdan bittasi qo'l ko'taribdi. Birodarlar, shu qor kelib qolmasdan, sovuq kelmasdan, yomg'irdan, qor yomg'irdan avval shuni yopaylik deya imom da'vat qilyapti va hadislarni aytayapti. O'sha dalillarni aytayapti. Jamoatdan biri qo'l ko'tarib, domla deyapti. Shu so'zingizga javob berasizmi deyapti. Qaysi so'zimga? Mana shu falahul jannada, falahul qasr deyapsiz-ku. Kim masjid qursa, u uchun Alloh taolo qasr quradi deyapti. Qasr quradi, qasr beradi deyapsiz. Qasrni rizq qilib beradi deyapsiz. Shunga siz javob berasiz, shu so'zingizga menga xat yozib isbotnoma berasizmi deyapti, qarang. Shu darajada ixlosli ekanda. Shu so'zingizga xat bilan javob qilasizmi deyapti. Agar menga qasr borligi haqida shunday xat qilib bersangiz, falonchi deylik, Aktanboy, O'ktamboy, Toshtemir, Bektemir, Abdusamad, Abdulloh, Eshonqul, qaysi biringiz? O'sha ismimga buni jannatda qasr bor deya yozib bera olasizmi deyapti, qarang. Yozib beraman deyapti. Chunki imomdan jondan o'tib ketdi-da. Imom avora bo'lib ketibdi. Xalqida ko'pi baxilmishda. 3 yillab bo'lib ketyapti, masjidning ustini yopib ololmayapti. Yozib beraman debdi, keling debdi. Kotibiga aytibdi, varaq qalam olib kel debdi. Olib kelibdi, yoza boshladi. Haza wasiqatun deyapti. Bu ahdnoma deyapti. Min Abdillahi, Allohning bir qulidan ismini yozyapti val imom. Ila fulan ibn fulan ibn fulan inshaalloh falahul qasr fil janna deyapti. Men palonchi imomdan palonchi bir hoji akaga o'sha masjidni qurib beraman degan, o'sha unga chek so'rayotgan, unga qog'oz hujjat so'rayotgan odamning ismini aytayapti-da, otalarining ismigacha yozib, shu masjidning imomi palonchi nimadan imomdan, Allohning bir qulidan bu vasiqa, ishonchnoma, bu xatdir, bu isbotnomadir. Inshaalloh u kishi uchun jannatda qasr bor. Bu so'zni nimaga tayanib yozyapti? Umid qilyaptiki Allohning rahmatidan. Payg'ambar alayhissalatu vassalomda sizga yuqorida aytilgan so'zlari falahul qasr, jannatda unga qasr bor degan so'zlarga ishonib Rasululloh rost so'ylaydilar-ku, Rasulullohning va'dasi-ku bu deya yozib beryapti. Qarangda, yozib berdi, haligi xursand bo'lib masjidni hammasini o'zim qilaman deyapti. Chunki qo'lida nimasi bor? Qo'lida cheki bor. Jannatda qasri bor degan cheki bor, ismi bilan, otasining ismi bilan turibdi. Yozib beradi. Mana yozib qo'yilgan, u qachon borsa jannatda mana shuni, ana iymon, ana e'tiqod, ana ixlos. Imomman boya aytganimizdek ulamo kishi bo'lgan u kishi. Abdurrahman Abu Hatim olim ulamo bo'lgan u kishi. Allohning rahmatidan umid qilib, payg'ambar alayhissalatu vassalam so'zini tasdiqlab shuni yozib beryapti. Va lekin yozib bersa ham banda u kishi ham olim bo'lsa, o'ylanar ekan har kuni. Men o'sha haligi masjid bitib qolsin deya, ey Robbim, meni uyaltirmagin deyapti, qarang. Men uyim bitsin, shu imkonimiz o'sha kishining qo'lida ekan, bitib qolsin deya, men shu xatni yozdim-u, o'zing uyaltirmagin, Parvardigor olam. O'zing o'sha kishini jannat ahlidan qilgin va unga qasrni bergin. Robbim, men shu qiziqishda yozib qo'ydim. Meni afu qilgin deya har kuni qiynalar ekan. Duo qilar ekan, qiynalar ekan. Bir kuni qarang, tushida ko'ryapti. Bir kuni kechasi tushida ko'ryaptiki, bir uzun bo'yli inson, ajabmas Jibril alayhissalom bo'lsa, kelyapti-da aytayaptiki, ey falonchi, ey Abdurrahman deyapti. Ammal masjid faqabilna deyapti. Ammo o masjid uni biz dargohimizda qabul ayladik deyapti. Qabul qildi Alloh taolo. Va ammal wasiqa fawassaqnah deyapti. Ana u shartnomani biz tasdiqladik deyapti. Amma ar-rajul fadakhalna faadkhalnahu fil jannati fahuwa al-an fil janna deyapti. Ammo ana u kishi bo'lsa, biz uni jannatga kirgizdik, hozir u jannatda deyapti. Ertalab turib namozga boryaptiki, ana u birodar nima bo'ldi desa, u kishi jon berdi deyapti. O'sha kechasi o'lgan ekan, qarang, Allohu akbar. Haligi imomni Alloh taolo qalbini xotirjam qilish uchun o'limini o'z hojakani o'limini eshitishdan avval Alloh bashoratini berib qo'ygan ekan. Ammal masjid faqabilnah debdi. Masjidga kelsak biz masjidni undan qabul ayladik. Qarang, Alloh qabul aylamasa, siz ming pul sarflang, qabul bo'lmaydi u. Dunyoda qolib ketadi. Jannatda yo'q. Agar kimdir kim riyo qilib, kimdir kim boshqa bir maqsadlar uchun, nomim uchun yoki meni otim chiqsin deya Alloh asrasin, unday qilmang. Alloh uchun qiling. Alloh uchun qilgan ekanda u inson. Qarang, u ham sodiq mo'min bo'lib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni so'zlarini tasdiqlab qarang, qo'liga yozdirib olganini qarang. Allohu akbar. Ammal masjid faqabilnah. Masjidga kelsak biz masjidni qabul ayladik debdi. Amma al-wasiqatu fawassaqnah debdi. U vasiqa nima? Ikki tomondan qilinadigan shartnoma. Ana u shartnomani bo'lsa biz tasdiqladik muhrimiz bilan debdi. Allohdan kelgan elchi aytayapti uni. Amma ar-rajul fa adkhalnahu fil jannati fa huwa al-an fil janna deyapti. Hali o'zi jasadi bu yoqda o'lib bo'lgan, lekin hali bashorat kelyaptiki, kishiga keladigan bo'lsak, ana u masjidni qurib bergan kishiga, uni biz hozir jannatga kirgizdik, u hozir jannatda deyapti. Allohu akbar. Hali vaholanki namozdan keyin u hali bomdod namozidan keyin jon berib bo'lgan jasadi hali yerda turibdi. Mana shunday bashorat kelyapti. Imom turyapti-da, Allohu akbar deya masjidga kelib qavmidan so'rasa, ana hoji akamiz nima bo'ldi? Hazrat o'tib qoptilar deyapti, qarang. Allohu akbar. Mana tavofiq bo'ladi. Alloh imkon bergan paytda qilib qoling.